O'zbekistonda bukmekerlik yoki pul tutishga ruxsat berilayotgani qizg'in bahs qo'zg'amoqda. Mamlakat rahbariyatiga ko'ra, ushbu amal o'zbek futbolini rivojlantirish uchun muhim. To'g'ri, sport va garovlashish uyg'unligi dunyoning qator davlatlarida keng tarqalgan tushuncha. Masalan, Buyuk Britaniyada. Britanlar qimor uchun har yili o'rtacha 19 milliard dollar sarflashadi. Lekin mamlakat bugun qimordan qutula olmay bosh qotmoqda. 25-35 yoshlar orasidagi yigitlar va kambag'al toifa bunday garovga mukkasidan ketmoqda. Eng xavflisi 16 yoshga to'lmagan yosh bolalarning ham qariyb 60 tadan bittasi garovga bog'lanib qolgan. Men juda tez garovga mukammal ketdim. Bolalikda oson berilarkansan. Miyang garovga qiziqib ketaveradi. Oddigina qarta o'yinidan boshlagandim. Bir hafta ichida butunlay garovning quli bo'lib qolganman. Garovga berilgan yo buning ortidan qarzga botgan odam oldin uyidagi mayda jihozlarini, keyin esa mashina yoki ko'chmas mulkini sotadi. Oqibat bu hatto o'z joniga qasd qilish bilan tugaydi. Mana bu oilali yigitlar qimordan qarzga botib o'zlarini o'ldirishgan. Qanday kuchli, mehribon sportchi o'g'lim bor edi. Bizni tashlab ketdi. Garov, qimor bu shafqatsiz narsa. Bir qochqa, bir mikrofonni ber. Bir telefon. Ustiga 100 ming so'm qo'shildi bitta qarzingizga. O'zbekistonda azaldan garov va turli pul tikib hayvon urushtirish kabi o'yinlar bor. Aksar musulmon o'zbek jamiyatida ko'pchilik garovni harom amal deb biladi. Ba'zi iqtisodchilarga ko'ra esa, bugun qimorboz o'zbeklar chet el onlayn sahifalari orqali pul tikishmoqda. Yangi qadam esa ana shu pullarni mamlakatning ichida olib qoladi. Xullas, garov bu futbol va biznesga bog'lanmoqda. Biroq bugun Britaniya kabi davlatlar boshqa bir fikrga kelishmoqda. Garovga keng yo'l ochib, odamlarning hayoti boy berilmoqda.